Tushdingmi sen ham? Mana. Mana ham tushdi Samar. Sarxon Samar. Sunnat aka kelgan, Sunnat aka. Qo'yaveradi. Oling mana, hamma narsani rasmga oling, videoga oling. O'zingiz ham bilib turibsiz, mana bu yerda bo'ladi, qochib bu yerda chiqmaydi. Erta ham chiqmaydi. Telefon nimada ba'zida Yana bir bo'ladi. marta aytaman. Murojaat o'rnatilgan tartibda mana bizdan turib yuqori. Aka, bu yerda turganlar bor, hammasi endi ishdan chiqib uyga ketyapti. Ertalab bog'ning ishiga boradi. Nechida boradi ishga? Men 8-9da boraman. Ha, biz 6dan boshlaymiz. Aka, biz ishdagi muammolar, u ishdagi muammolar. Akalar, mana bunaqa narsa. Biz ishdamiz, rayondamiz. Sizni ishingiz chi? Meni ham ishim shu sohada O'shancha bemalol bor, ishni aloqalashtirmangda. Ish vaqtingizda meni ishxonamga bora olasizmi? O'zingiz ishingiz bilan. Bora olasizmi? O'zim uchun kerak bo'lsa boraman. Qanaqa qilib? O'zim uchun Xizmat kerak bo'lsa. vazifasida yurganinglarda o'zinglar shaxsiy ishinglarni qilib yuraverasizlar bemalol. Yo'q. Vaqt bo'ladi, dam olish kuni bo'ladi. Aka, dam olish kuni yo'q bizada. Nega 24 soat? Yo'q, gazga to'layapmiz, svetga to'layapmiz, radarga to'layapmiz. E'tirozinglar bo'lsa, mana murojaat qilinglar aka. Elektronli murojaat qilsa ham bo'ladi uydan turib. Har xil vaziyat bor. Aka, ishlating. Har xil vaziyat bo'lmaydi, shoshib qolishi mumkin odam, to'g'rimi? Mana скорый bo'ladigan bo'lsa, signalni olib borasiz. Aka, скорый chaqirsangiz kamida 20 ta yetib keladi. Kamida. Undan oldin bir Siz o'zingiz ketasiz. Radar ishlating, men jentinani Maysaga 130 borasiz. yuramiz, ey. Signalni olasiz. Keyin shtrafga qo'yishib olib borasiz mana bu yerga. Hozir bitta narsa, bitta gap. Bu hammasini tugasa kerak. Qonun qoidasi, tartibi murojaat Ha, qilish bu. eshitmadingiz aka. Hozir mana xodimlar bilan gaplashyapmiz, fuqarolar ikkovimiz. Biza bu narsani prezidentimiz qarorlari bilan ani xullas qarori sizlar bilasizlar-da. Men dehqonchasi tushuntirganda, bemalol aka. tushuntirganda bu radar uskunalarida mana bunaqa miltilur chiroqlari, bir balo bir balo narsalari bo'lishi kerak deganda, endi bu aka aytyaptilar, qonundan laziyaka topyaptilar-da, bu mashinada turibdimi deyaptilar, multi radarmi bu deyaptilar, трехножка bu deyaptilar. Endi bitta narsa. Endi ya aka eshitib turing oxirigacha. Endi hozir mana qo'limizdan hech nima kelyapti, Allohga solib ketish kerak bo'ldi. Man to'ya olmaymiz mana bungacha hozir. To'ya olmaymiz, bularga ham, bularga ham, mana bunga ham to'ya olmaymiz. Haqqimiz yo'q qonundan. Allohga solib qo'yish kerak. Oxiratda so'rab olinadi. Kim kimni yoqasidan oladi, kim kimdan so'rab oladi. Hamma o'sha yerda bilib so'rab oladi. Eng yaxshisi hozir qo'limizdan hech nima kelmaydimi? Qonun chiqarib qo'yilganmi? Bo'ysunish kerak. Bu men o'z boshidan ham aytyapman. Bu xodim просто boshida qilgan xatolari. Короче, mana body kameramiz zaryadkasi tugab qolgan dedilar, bo'ldi. Mana shu xatolari bo'ldi. Men yoqmayman dedilar. Zaryadkaga qo'yib, davlat meni ta'minlamagan, короче, yoqmayman dedilar. Bo'ldi. Mana shu. Shundan keyin Shundan keyin mana shu noqonuniy deb bilib, noqonuniy deb bilib, Aka, eshittiring, eshittiring. Bu yerdachi hammani yig'ib olib, xodimni gapirgan gapini muhokama qilmaydi siz. Men Muhokama yig'ib qilmang. olganim yo'q. Mana hozir shu yig'ib kamera yoqib qo'yib, xodimni gaplarini muhokama qilmang. Radar olib ko'rinma. Mana rahbari kelgan, rahbariga aslobini aytsangiz, o'zi javob javob beradi. Bo'lmasa mana shu radardan o'zlarini mashinalari o'tsin, bir Eshiting aka. Majbur Nega mana men murojaat qilaman. Murojaat qilmayman. Bu aka bog'li kelsangiz bo'lmadi shunday. Ozgina qochib turinglar. Aka, bu yoq tegida ekan. Ha, bilmas ekansiz. Seriya nomeri 00 dan boshlangan. Unaqa nomer yo'q. SN 000 hammasi 5.075 ekan. Oxiri 75 ekan. Bo'ldi, seriyalarni olib chiqaman. Bu shunga oladi ulusdan, ha. Murojaatlar qilaman. Keling aka. Keling. Qanot. Ya bo'ldi, bo'ldi. Tushib ketmasin, tegmazdir uni. Shunda olib tursa maylimi? 5.075 ekan. Aka, bu buniki emas. Modeli Avtocom SKS, bu SKM. Bu buniki emas aka. Mana, mana bitta isbot mana, katta yarki isbot Avtocom SKS. Bu yerda M turibdi modeli. Versiya nomer. Buniki emas aka bu. Yo'q, keling. Radar shu moslamasi bergan. Buniki emas. Buniki emas. Men isbotladim aka, mana keling. Bir minut, berib turing, Qo'lingizni olib bular turing, o'zi aka, iltimos, qo'lingizni olib turing mayli. Qo'lingizni olib Bo'ldi, turing. mana. Yaxshi, qo'lingizni olib turing, aka. Oxirgi to'rtta raqami nechi ekan? 0075. 0075. To'ppa-to'g'ri. Ko'taringlar. 0008. Ko'ringlar. Bu universaldir-da bu. Ani ko'p xalq tushunadimi buni? Universal shablonda, to'g'rimi aka? Kechirasiz. Yo, adashib ketilingan. Tushunmovchilik. Man lekin bu yerda 0075 umuman ko'rmayman. Mana aka, fonar tushirib turing, bular fonar tushiring aka. Mana versiyasi. Ya'ni boshluq mana javob beradi savolinglarga deyapti. O'shalar javob bera olinglarmi? Brat, Hozir aka, bir minut. просто siz ham boshingizni qotirmang, o'shalarni chaqiraylik, javob bersinlar. Qaytib kelganda yolg'on gapiradi degan nima deysiz? Cho'pir yolg'on gapirsa, misol uchun, lekin o'zinglar ham yolg'on gapirasiz. Seriyni nomeri bor ekan, haqiqatan bilaman. Oldin bor ekan. Telefoningiz qani? Telefon Ko'ringan, hozir yo'q. Aka, Nima telefon- qilasiz siz ham o'zingiz ham yolg'on gapirib. Cho'pir yolg'on gapirsa, Man sizga qanaqa yolg'on ustiga chiqib gapirdimmi? olasiz? Seriyni nomeri yo'q dedingiz buni. Seriya nomeri mana Ichiga bu o'chib yozib ketgan. bo'lardi dedim. Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'rimi? Qachonlardir bo'lardi, millatdan avvalgi paytlarda dedingiz. Qachondir Hozir bo'lardi, ichiga programma qilib qo'ygan dedingiz. Programma qilingandi. O'shanga Seriya qarab nomeri bor ekan-ku. Yo'q, davlat o'zi o'zi Shopir, shopir agar sal anaqa qilsa, voy ustidan chiqib olib, anu Man sizga yolg'on gapirmadim aka. QR kodi ham bor ekan, QR aka, kodi ham. seriya nomeri yo'q dedingiz. Seriya nomerini man ko'rmayapman, topolmayapman. Mana qani. Oldin bo'lardi, hozir yo'q dedingiz. Qani qani.